Bu videoda bize ciddiyem soğuk kişiye dair bir birinden faydalı 17 tane lifehack göstereceğim. Kurdiyle soğukunda mu ben belli üç bombiydi. Şimdi ben sizlere bir telayı fakur getim. Başına kısır parmasıyla uçuyor ve bu komutlarını velosipedli balonuna takıp koyamız. Beşte sizge ben bu arka balonuna takış ki, beşte bence aldı balonuna takış ki. Ben de sırf parmasıyla uçuyor, komutlarını koydu. Şimdi üç kuramız. Ben de sizden üç şuur getim ama. Rahmet usta. Hatta rahmet. Yama su kurardım meyli. Rahmet Ayfan kattı beni. Ölüşüm mü haklıydı Ayfan? Meza kılım neyim var? Karasiyle bende kulüple var doğru mu? Kış faslında ne olup kaladı? Müzlep kovattı. Kalıttık burayıma bural mıydı? Bir yaktan bural mı yaptı? Hatta ki şuna kadar kattık burap taşı. Ben kalıttı uzun korosuna beni keşetip taşıdım. Bunu açışıyor. O zaman amdaki gelli antiseptik kişetemiz. Şunu kalıttı kulüpke soptur keyin burasam açılarken. Hani şuna az torum yok ki not torum. Peçetken abdeşe kinal olsa. Kulüm müzlep kalıttı. Peçetken abdeşe de sekik iyi oldu. Bunu zine vereyim mi? Bak bari. Minus biraz da geniş. İçi geçe akış geliyor. Az yine. Şimdi sekin bırak kuramız. Hop. Hop. Kalıp nedir buradır? Nedir? Oy. Oşadı. Hakikaten oşadı. Kulüpüyle müzlep kalsa antiseptik işletseyle bitti de açasıyla bana. Hozir qishi sovuq kunlarda mana yurimiz. Agar bilsanglar, yozda issiq kunlarda plyajda mashinga o'xshagan quyoshga qarshi kremli suramiz. Olimli isbotlashgan ekanki, mana qishda mana bu ko'p qor yog'gan paytda. Ko'p qor yog'gan paytda mana bu kremlarni surtsa bo'lar ekan. Bunga sabab ko'p qor yog'ganda ham qor oq rang bo'lganligi uchun quyosh nuri qorga urib yuzimizga tushadi. I ko'pincha yuzimiz qizarib qoladi. Sababi o'sha. O'shaning uchun biz yuzimizga quyoshga qarshi kremlarni qishda ham surib yurishimiz kerak ekan. Jamshid yuzga surish kerak, 41 unga emas. Bilasizlarki qishda yo'llar yaxlab, muzlab qolgandan keyin balonlarga qarab turish kerak. Ular yaxshi sharoitdami, yuroqlidimi? Hozir masalaga o'sha balonni almashtirish kerakmi yoki yo'qmi? Shuni loyihaga o'rgatib qo'yaman. Buni ichman mana bunaqa tanga kerak bo'ladi. Penny, Amerikani pennisi. Lekin agar unaqa tangalar bo'lmasa, mana bunaqa O'zbekistondagi chupetda iPhone ko'zi tegdi. Ko'zam ko'z deb. Kichkinami? Katta. O'rta Koreyaga borsang bor, o'zidan ham shaharda o'ylashadi. Ko'p gapirmang, kattadi. Katta. Yoki mana bunaqa yuzsim ishlatsanglar bo'ladi, chunki ikkalov teng ekan. Radius teng. Xo'p, qanaqa tekshirasizlar? Mana ballonning mana bunaqa teshiklari bo'ladi bilsanglar. O'sha teshigiga tangani sekin solamiz. Agar tangani solganingizdan keyin, mana Linkelinda bu tanga turgan odam. Agar boshini polni tepa qismi hammasi ko'rilsa, mashinani ballonni almashtirish kerak bo'ladi. Chunki bu teshik, mana bu teshik bo'lmagan joylar bilan tekis bo'lib ketgan bo'ladi-da. Shuni hisobiga. Mana buni ko'rsanglar, Linkelinni bosh kirib ketdi ichkariga. Ya'ni bu balonni ishlatsanglar bo'ladi degan. Agar sizlarda bunaqa penny bo'lmasa, Amerikani mana penny tangasi, o'zimizning ismli tanga ishlatsanglar bo'ladi. Mana bu gerbga qaraysizlar, biz bu yerda Linkelinni boshiga qaratdik-ku. Mana men maza qilib o'zimga yoqqan videoni ko'ryapman. Menga Sardar Retto kanalining videolari juda yoqadi. Mana ko'rishinglar mumkin. Endi biz sizga TikTok'dan sotib beramiz. Mana endi men sizlarga ikkita layfhak ko'rsataman. Birinchi layfhak. Kanalga obuna bo'lasizlar. Biz harakat qilamiz sizlar uchun, aynan siz uchun bir-biridan qiziqarli video olishga. Endi ikkinchi layfhak keladigan bo'lsak, mana bu sovuq kunda issiqqina shokoladli kofelar chiqib ketgan. Bu kofelarni damlab ichiga Nutella'dan bir qoshiq solsak, shunaqa energiyani oshirar ekan, nastroyeniyani ko'tarib olar ekan, bor-ku. Ne maçı şeyle gel. Şimdi bir koşu Nutella solarken biz. Tatıp görmemiz. Vay. Kötüyem yiyip çişe böyle oturup sen mi? Gel koyup koymadım dedi sen gel. Hemen gidiş ya. Bitti uzun yapıyken misin? Kötüyem uzun yiyip sen. Yani video koru otursan. Video gelip çakırmam sen. Okey. Sen içime geldin mi böyle? Hayır. Bunu içirirsen ama sen. Okay. Ama özüm çabuk. Özü yine öyle, özü getirir.
Bundan keyingi loyihaga ko'ra, qarasanglar, mana mashinaning oynalari mana qa qor bo'lib qotib qoladi. Ketish qiyin uni. Uyda ham kartochkalar bo'lsa, mana qa vizitka bo'ladi-yu har xil. O'shalarni tozalasa bo'lar ekan. Ketotda ayko. Yangi loyihaga. O'xshayotdi loyihaga. Keyin ehtiyot bo'linglar, mana qa kerak emas kartochkani ishlatishga. Mana qa bank kartani ishlata olmaysizlar tag'in. Chunki buni ishlatgandan keyin boshqa bitta loyihaga topishingiz kerak bo'lib qoladi. Qanaq qilib qirilgan bank kartani o'tkazsam bo'ladi degan. To'g'rimi ayko? To'g'ri. Bundan keyingi loyihaga ko'ra, misol uchun uyda sizlar duxobkada qanaqadir pirog qo'ysizlar deylik. Pirog qilib olganingizdan keyin bu duxobkani yopib qo'ymanglar. Loyihaga ko'ra, agar sizlar buni ochib qo'ysangizlar, ichidagi hamma yig'ilgan issiq havo chiqib, xonalarni isitib turadi. Sardor, labbay. Sizlarning uylarda pishiruvni duxobkada qilinadimi? Sizlar qayerda qilasizlar? Tandirda qilasizlar ko'pincha. Voy, adashib ketdim. Karobkasi bilan shuna pishirib yuborasizlar. Yo'q, to pishgandan karob ko'z chiqib qoladi. Bu nechilar? Sizlar duxobkada pishirasizlar pirogga? Sunnat so'rayapti-ku. Mana mashinali layfxaklarimizni davom etamiz. Ya'ni kartochka bilan oynasini artsak, kech payt qo'yib qo'ygan mashinangizni ertalabgacha oynasi muzlab qolmas ekan. Mana boshladik. Kartochkada artarkanmiz. Muzlayotibdi, ko'rayotgan bo'lsangizlar, o'shalarni eritib, yana boshidan muzlab qolmayapti. Men shunga qoyil qoldim. Havo juda ham sovuq-a, Sunnat. Juda ham. -20 dan ham tushib ketdi. Odamlar qalin kiyinib, menga o'xshab yursa, Sardor mana yo'q, Terminatorga o'xshab, kiberjammi? Reklama qo'y. Mayli o'rta, kiberjam uchun. Qarasanglar, mana yer ham muzlab qolgan, qarasanglar, yaxman. Muz. Mana hozir mana mash muzni eritamiz. Yaxlab qolgan yer bor-ku. Buni uchun bizga kerak bo'ladi. Spirt, issiq suv, gel va sunna. Pechatkin boriga kakras. Spirtni bu yoqqa sol, azginasini. Nechta tomchi? Azgina sol. Bundami? Fir. Bir fir. Bir. Bitta fir. Bitta fir qilish kerak bo'ldi. Bo'ldi, fir. Endi azgina gel solamiz. Bo'ldi. Endi buni aralashtiramiz. Buni aralashtirib olgandan keyin muzga quyamizmi, nima qilamiz? Yo'q, o'rta muzni olib buni ichiga solamiz. Bo'lishi mumkin. Ko'ramiz, qani bu narsa muzni erita olaydimi yoki yo'qmi? Videoni aynan shu joyda xotiringlarda kommentda o'z javobingizni yozib o'tinglar. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Mashinasi eritish kuchi yetadimi yoki yo'q? Sunnat, sen nima deb o'ylaysan? Yetmasa kerak, menimcha kuchi. Muz erib ketdi-yu, yoz keldimi? Nima bo'ldi hozir? -20 gradusga bu ta'sir qilmasa kerak. Ustiga yana ko'mir, pumir yoqib, aniqsa balkim erishimiz. Ketdik, keyin loyihaga o'tamiz. Quyosh kirmagan uyga doktor kiradi deyishadi. O'shaning uchun quyosh tushgan payt derazalarni, pardalarni ochib, mana quyosh sizga tushib turgani yaxshi. Ham uyilisizdi, ham sizlar quyoshdan D vitamini olasizlar. Oo, yaxshi ham etding. Pardani ochganda quyosh tushishini bilmasdim lekin. Quyosh bor payt quyosh tushadi, yo'q payt tushmaydi. Suvni tegida baliq suzadi-yu, to'g'rimi? Sardor ishonadi, sochim oldiraman. Ana sovuq kunda mashinalarni dvorniga muzlab qolmasligi uchun mana bunga dvorniga narsani kiydirar ekanmiz. Qatta olamiz narsani yechasanmi? Yo'q, sen yechasan. Mana kiydiramiz. Ayqon nima xil ekot? Qaniga. Ariel parashyutini qadiyot. Mashinaki biri bu. Bundan keyingi loyihat ko'rib, qarasanglar, mana ko'chada turgan oyoq kiyimni muzlab qolgan. O'shanga bitta zo'r bitta loyihat bor. Etiklarni ichiga mana baklashkada issiq suv solib qo'ysa, etigi ichiyam issiq bo'lib turadi, keyin shundan bemalol kiyib ketasizlar. 20 kun tekshirib ko'raman. Baklashkan sovuq qopdi. Ichi issiq. Gap yo'q, bo'ldi. Bundan keyin shunaqa qilib oyog'imni issiq qilib yursam bo'ladi. Yoki sizlarga bu loyihat yoqmagan bo'lsa, hozir yana bittasini o'rgataman. Bu ham oyoqni issiq tutishga yordam beradigan loyihat. Ani Sardar, ikkinchi usuli qanaqa ekan oyoqni issiq tutish? Birinchi falga kerak. Falgaga oyog'imizni o'raymiz, keyin oyoq kiyim kiysa issiq tutilar ekan. Mana ko'p turibsizlar, falgaga yaxshilab o'rab oldim. Endi buni ustidan yana bitta qavat naski kiyamiz. Ustidan yana bitta falga o'rab, yana bitta naski kiyganda, o'shanda etingiz ham kerak emas-a? Ha, ko'chada yurursan ham bo'ladi, naskida. Oyog'imga umuman sovuq kirmadi. Muzlamadi oyog'im. Ikkita naski kiygandan keyin suv yemaydi oyoq aniqsa. Bu loyihaga ko'ra, bilasizlar, qish faslida mana hech kim tegmagan qorli joylarga har xil yozuvlar yozsa bo'ladi, to'g'rimi? Shuning uchun hozir biz kichkinagina o'yin o'ynaymiz. Ikkita komandaga bo'linamiz. Men bilan Jamshid bo'ladi. Men bilan esa Sunnat og'aynim bo'ladi. Qani qaysi komanda zo'r shaklda qilar ekan? Bu yo'q tarafda biz qilamiz, to'g'rimi Jamshid? Ha, bizning territoriyamiz. Bundan keyin ikkala komanda ham qo'ldan kelgancha bir nimalar qilishga harakat qildi. Okay.
Ikkala komandadan ham san'at asari unchalik chiroyli chiqmasa-da, men bilan Jamshidki g'alaba qozondi. Chunki bizda juda ham ajoyib obuna bo'lamiz degan gap bor edi. Kanalga obuna bo'linglar, chunki siz ham juda ham ajoyib insonsiz. Ayfa o'rta? Ha, qishda bunaqa parkovka qilma. Qanaqa parkovka qilish kerak? Hozir men senga o'rgataman, kaltibi. Mana iPhone mashinani xuddi mana mashina qilib parkovka qilishing kerak. Nimaga? Chunki o'rta bilsang, quyosh ertalab sharqdan chiqib, keyin g'arbga qarab botadi, to'g'rimi? To'g'ri. Biz ertalab turib, o'qishga yoki ishga mashina bilan ketmoqchi bo'lganimizda, qarasak, qishda mashinaqa sovuq kunlarda laboy muzlayotgan bo'ladi. Mandaqa dvorniklar bor, qor bo'lib yopishib qolgan bo'ladi. Biz tabiatdan foydalangan holda, quyosh nurlaridan foydalangan holda mashinani sharqqa, ya'ni quyosh chiqishiga qarab parkovka qilib qo'yamiz. Va u bilan u sekin mashinani eritib, qorlarini chirib turadi, o'rta. Ko'rdingmi? Ko'rdinglar mana sizlarga yanapti layfak. Ko'rib turibsan, o'rta, biz gapirgunimizgacha laba o'yin qorlar eritishdi. Qoyil, zo'r ekan layfak. Sovuq kunda eng zo'r layfak mashinada yuradigan bo'lsanglar, yo'llar galalyot, hamma yoq muzlab qolgan. Mana hamma ishda D'ga qo'yib, ya'ni oldinga yurganda D'ga qo'yib yurganda motor kuch ko'proq bo'ladi deb balon ko'p aylanib yotadi. O'shaning uchun sizlarga mana buni D'ga qo'ymasdan sovuq kunlarda mana galalyotda M'ga o'tkazib olib, mana korobkani mana tabloda ham ko'rsatadi. M1 turibdi. Qo'zg'alayotganda xolasizlar mana hamda plus minus knopkasi bo'ladi. Yonida mana hamma mashinalarda bo'ladi, har xil joyida. Qo'zg'alganda mana M1 da qo'zg'alsanglar ham bo'ladi, lekin baloni aylanib yotadi. O'shani oldini olish maqsadida M2 ga qo'yasiz mana tabloda. M1 edi mana M2 ga o'tkazib, mana qo'zg'alasizlar, mashina bemalol qo'zg'aladi. Joyida aylanib yotmaydi, sekin. Bu layfhakda men sizlarga sharfni qanaqa qilib chiroyli boylashni o'rgataman. Uning uchun sharf kerak. Eshitasizlarmi? Sharfli layfhakka sharf kerak ekan. Albatta. Ikkinchi bo'lib layfhak kerak. Sharfni yarimga bo'lib va yana bitta yarimga bo'lishimiz kerak bo'ladi. O'shanda 4 qismga. Bu sharfni ikkita qismini birlashtirib bo'yinga taqib, tepa uchini teshikdan o'tkazib va pastki uchini tepadan mana bu teshikka o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Va ko'rib turganingizdek, sharfimiz tayyor. Chiroyli va eng foydalisi bo'yinni issiq saqlaydi. Mana Jamshidga ham rahmat, endi unida biz sharfni chiroyli qilib boylashni o'rganib oldik. Sardor aka, lekin mana shu sharfni bo'yningizga taqib qo'ysangiz zo'r bo'lardi. To'g'ri bo'lishi mumkin, lekin men kibergan logotipini bekitmasdan polni ko'rsatib yursin kerak, chunki yaqinda bitta ajoyib ijtimoiy tarmoq, yangicha o'zimizda Telegram, Instagramga o'xshagan sotsial set ustida ishlayapman. Umid qilaman, juda ham ko'p bir xil mavzularda qiziqqan insonlar bir-biriga yaqinlashtiradigan zo'r bitta proyekt bo'ladi. Biz bitta qarasak, obunachilarimiz soni 15 mingtadan oshibdi. Hammalarga juda ham katta rahmat qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Video haqida o'zingizlarning izohingizni obzasini qoldirib ketinglar. Va videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Bu biz uchun katta ahamiyatga ega. Rahmat. Endi Jamshid uyuvchini sharf deb qo'ysangiz ham bo'ladi.